Ifloslangan shahar havosidan charchadingizmi? Toza havodan nafas olib, haqiqiy dam olishni xohlaysizmi? Unda Rayhon dachasi siz uchun eng yaxshi tanlov. Bu yerda sizni qulay va shinam dacha, toza havo va tinch muhit, do'stlar va oila bilan maroqli dam olish uchun barcha sharoitlar kutmoqda. Eng muhimi, hamyonbop narxlarda butun oilangiz bilan mazza qilib dam olasiz. Dacha 18 sig'imli bo'lib, sauna, yozgi va qishki basseyn, trenajyor, kinoteatr, PlayStation, stol tennis, bilyard, tezkor Wi-Fi, katta va shinam zal, farzandlaringiz uchun tebratma belanchak va hattoki ovqatlar tayyorlash uchun oshpaz xizmati va yordamchilar ham mavjud. Dacha joylashuvi qulayligi shundaki, kafe, restoran, ko'ngilochar maskanlar va eng muhimi jome masjidi yaqinligi. Hoziroq bizga yozing va dam olish uchun joyingizni band qiling.